Ovdje iz Kagan. Evo, sasjednji город, то есть Бухары. Сейчас едет в Карши. Первый раз в Карши еду, первый раз в Карши еду. Каши, что будем делать? Это у вас надо спросить, брат, махлам с Карши. Там нас ребята ждут где-то здесь чемпионов, да? Мы хотим вот развивать, да, по всей стране. Потому что в Ташкенте, в таких больших городах, внимание очень большое, поддержка большая. Но вот в таких городах стараемся тоже, чтобы была поддержка, чтобы развивалось ММА. И вот мы с нашей командой будем помогать Худохласа. И не только вот в Ташкенте откроем академию. В Бухаре, в Карши, в Самарканде, в Чизаке, во всех вилаях Худохласа учимся. Карши кечимиздан мақсад спортчилиги. Bilan ishlayotgan mana Ramazon Temirov, Bobur Qurbonov, Yodgor bor Qarshidan, Shahboz bor Qarshidan. Ko'p sportchilarimiz bor Qarshidan. Shular bilan hozir satrishni qilish maqsadida va o'tdi mana prezidentimizni qarorlari bilan yangi zal qurilyapti. Zalimizni shu filiali bo'lish uchun birlali bunaqa tez tez gapirishga odam qo'rqmadi. Братан, она дальше куда бегает? Она поедет, братан. 180-190. Я поменьше начал полоски, братан. Что, инде? Бара будет мастер-класс от Кузовки, чали. Что залом сда? Йо, хаши ди зал ге болды ге ордан береш, кутарыш, кележе аулат ке. Нематься болот. Кана кадар узумзан азинчимсан, хсамзан куш максады. Zani klubimizni shu rivojlantirishimiz uchun Qarshida ham zavqomizni, filialimizni shu biz bilan birga ishlab, birlashish maqsadida. Qancha ko'p birlashsa, shuncha kuchli bo'lamizni sportni rivojlantirishga yordamimiz azizchi bo'lsa tegadi. Abdul Murodov mana UFC'da ikkita g'alaba o'tkazdi va ko'p musobaqalar turnir g'olibi bo'lgan. Bunda juda ko'p tajriba bor. O'shanga birlashib ishlayapmizmi? Nimagaki Mahmud Murodov shu O'zbekiston vatani uchun, O'zbekiston sportchilari uchun, yoshlar uchun o'zining hissasini qo'shish maqsadida satrishni ishlayapmiz, durishni. Assalomu alaykum. Men ismim Furqatbek Yoqubov, kickboxing sport bo'yicha 3 karra jahon chempioni. Hozirda MMA sport bo'yicha muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Ko'pchilik iltimosiga binoan sport pit masalasida tavsiya qilmoqchi edim. Vazn yig'ishga 1 oy davomida 8 kg 10 kg vazn yig'sa bo'ladi. Bunisi esa 1 oy davomida 8 yo 10 kg ozishga yordam beradi. Press chiqarish uchun shuni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Soqol o'stirishga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu dorini tavsiya qilaman. Balalar nima yana kerak? Aytinglar. Bittasini kirsaring. Biz bugun mana gipermarketdamiz. Hamma narsa bor. Flash bita bering amaki. Rossiyami nimami? Rossiyada biz Rossiyadan keldik. Stroykaga ishlab keldik biz. Stroykaga. Yo, olmasa. Nima bo'ladi hammasi? 26. Abuchi, olizlami? Nima, biz ham o'sha antivirus, samozlami? Olasiz, mojnaga olasiz, biz ham. Yo, adeligastarstvo. 27. Ama yana bitta flash bering. Yo'q, qutti hisoblamayman menda. Bir shabala uzr uraman. Hammasini hisoblaymiz. Sponsor ana. Menga bitta flash bering. Xo'sh kelgan. Bitta suv, bitta qopcha, bitta brata. Sneakersni ne tirmasi? 54000. Sizchi? Yo, oling bir narsa. Yo, olam. Sut bormi? Bor. Kering, sut. Aha, maki. Suv bor ham. Bir aka. Ikki ikki ekan. Yet tushmaydi. Salom bo'ldi. Taqqal qarab, assalom. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Bu nafonaga, Jasur aka, mana bizlar bu kichkina sostavimiz bu. To'g'risidan Mahmud Murodov agamiz UFC vaysi O'zbekistonning bir faxrli jangchilaridan bittasi. Jasur akamiz
Şu Ramazan kanalı suğulan abdula şu şunu golleri ya. Uzbekistan'da bir nomdor bir klublardan birini bir murabbiyler bir nima deydi? Sport fidoilaridan bittalar. Ha bugun xudo xolisa sizlar bilan bir tanishib bizim. Bizani ko'rgani keldilar mana. Mahmudaga bu yo'l sizga mana bir prat aytsam. Fix to'g'ri, valla fix prat. Kiringlar. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Bu yerga kelishimizdan birinchi maqsadimiz shu sizlarga O'zbekistonda bo'lgan sportchilarga rivojlantirish uchun Samsung sotrudnikida o'rtoqlik uchrashuv qilish uchun va kelajakda yaxshi chempionlar chiqarish uchun maqsadida keldik. Biz ham sportga shunda kelamiz. Sizlar Toshkentga borasizlar, xudo xohlasa. Biz на primer если даже вот один палец много не сможет сделать. Кулак много чего сможет и победить. Что учим за кулак бориш керек, да, чтобы вместе мы сможем многое. Что учим вот приехали сюда навестить вас, познакомиться и худо хласа вот Акамыз позвал нас, худо хласа вот хорошие бойцы, будет возможность, Ташкент будет ездить, сбор хламыз и соревнования Чхоровы и не только в Узбекистане, Европа даем бой хламыслами, лекин если вместе будем, мы должны вам доверять, слагаем только результат будешь керек, да, чтобы и шла сесть. Если вместе мы будем работать, көп нәрсе болады. Вот задаем шунага поддержка лабор. И качоман, когда я начинал этот спорт, шунага возможности йог еды. Шунага кички на зал еды, вообще ничего не йог еды. Вот худо-худо-худо шкурама сбор, возможности лабор. А қолымдан келса, біз падешке қыламыз, құдо қыласа, Европада, Америкада чықора береміз. Леген сілар пахат қылыңлар. Вот тренер есть, тренера у вас есть, надо слушаться, работать, ямыз яқшы бөледі, құдо қыласа. Құдо қыласа, тренер бор, тренер нужно слушать постоянно. Если говорить чуть-чуть рано, ишляшкера, потому что тренер знает, что для тебя хорошо, что для тебя плохо. Тренер не только тренер, он тебе друг, отец, наставник, надо с ним постоянно узнать тебя полностью. Манавшу на этом, сначала, а, вот драться хочу, там, тот мне даст бой, йо. Вот он знает, вот когда уже, даже вот фрук растет же, кто вот поливал, все, он знает, когда он вырос. А кто-то придет, а, улеп, еда, он плохой выкинет. Что учен кераги мазан нужно чуть-чуть сабр. Время очень много, боев много может быть. Лекин битта травма уса есть, там карьера уже бомейде. Что учен сабр, тренировка хлеш керак. И может быть даже си яхши спортсмен. Там другие видят же. А давай братишка там интернет гейо за телефон клад. А вот там соревнование было. Тренерин яхши бомейде. Чхуэром я ради. Давай вот мы тебя вытащим сейчас. Шанс берамыз. Сам борасан кен ютказасан, да вон? Роль тащили сами. Куда придешь? Опять к тренеру придешь. Нормально, лекин из-за этого не спешите. Вах хубо. Возможно, бить тобой. Оста, амаса, худо, хаза, бюляда. Знаем, из-за чего вот я приехал. Манавшу на эре. Во, давай, бой, уруш керак. Йо, времени очень много. За это аж пях мингла. За учен, Узбекистан гэм, көп соревнования утказамыз. Не только Тошкента, Тошкент, Самархан, Каршиян, худо, хаза, Бухородаян. Özüm kılaman, kolumdan geladı da, olacak padişken bor. Şu üçün, yakışır o trinofka kılınlar. Tren birader, bir, iki, üç, ön tabaçala bor. Bize olamaz, toşkeniz bor kılamız. Özümüz kuraymız, a, bot on gatof, on gatof. Lekin kajdım şans biramız. Ende mi hatim şu bir, mi gardiliz vami. Travma olmasa yiyiz, tam, tudası büyümasın. Şu üçün, opt doluş gerek, opt. Hozirgi mana uchrashuvimizda bo'lib o'tdi. Ko'p eng yaxshi mana hozirgi dolzarb temalar ko'tarildi. Ya'ni nima? Yoshlarimizni oldingi holatdagi mana mashg'ulot zaldagi trenirovka qilgan vaqtlari bilan o'zi hozirgi farqi taqqoslandi. Masalan, oldinlari o'zimizdan bo'lgan shu sovuq, sharoit past zallarda shug'ullanganmiz. Mana bugungi yaxshi narsa bo'ldi. Mana prezidentimiz kelib ketdilar. O'sha kishi bilan uchrashuvdan keyin ayniqsa mana sportga bo'lgan e'tiborni yana ham kuchaytirishyapti. Shu masalada sizga aytmoqchi edimki, Qashqadaryo viloyatida Olimpiya o'yinlariga kiritilmagan sport bo'yicha chempionlarimiz juda ham ko'p. Jahon chempionlari, Osiyo chempionlari va O'zbekistonda bir necha bor mana o'zimga o'xshab chempion bo'lgan shogirdlarim, ukalarim bor.
ularga shunaqa imkoniyat yaratib bersak, ularga mana shu musobaqalarda o'rin olganliklari uchun bir o'qishga kirishlari uchun bir imtiyoz yaratilsa, ular juda ham bir sportga bo'lgan intilishlari bir oshardi va ertangi kuni uchun bir ishonch paydo bo'lib, yana ham motivatsiya bo'lar degan umiddaman. Bo'yicha olimpiadaga kirmagan sport yo'nalish bo'yicha nechta balang bor sani hozir? 10 ta bor. Majidov. Hammasini o'qishga kirgizasan. Grand prezident sari. Mana Mahmud Murodov kelganlaridan keyin mana hozir shu narsaga Jasur akamiz bilan kelishib oldikki, biz endi nafaqat o'zimiz viloyatda qolib ketmasdan, hozirda barcha klublarni birlashtirgan holatda, masalan, bizning klubimizdan bir 5-6 ta yaxshi bolalarimizni to'plagan holda mana chempion bolalarimizni boramiz, birgalikda shu Toshkentda zbor mashg'ulotlarini birgalikda o'tib, terma jamoa tarzida shakllantirib, masalan, katta-katta musobaqalarga tayyorgarlik yana ham yaxshi qilishga harakat qilamiz. Birgalikda ishlaymiz, albatta, bu o'sishiga, raqobatni o'sishiga va sifat darajasini o'sishiga olib keladi bolalarimizni. 10 3 bo'yi bergan final bu. Umumiy mushni deda, bacha. Я маленький, 5 или 6 кг не довез был. Первый раз по мужикам. Что? По мужикам? Да. Знаете, что-то. Это Дима. Кет кегам. Потом на свадьбе времени идет. Он она. Массаж там приготовил. Виски чок, да? Кто же знает, кому привезти? Там много гостей у меня, у вас есть гостей. Да, вот не надо. Как надо? Гасу! Mandan keyin bir partiya bordi, ular qo'ydi. Chunki biz kelganimizdan keyin bir haftadan keyin karantin bo'ldi. Faqat sotsiyetlarda siz sotsiyetlarda. Давай, давай. Определись. Раз, два, три. Ёмок. Я бу қолган гапирмоқчи эди, қучоқлаб олди. Сиз бузе бе, бу хафа бўлмайди. Сан билан тушманчиман демоқчи. Тураман, давай. Қатти тураман, давай. Дўст, сау бўлинг. Байли, сау бўлинглар. Байли, раҳмат ака. Қаразам ajramayapti de anu nada. Ana sahne akeledi. O sen de akşam bana namlap getsen sportmenlik olacak getir. Anu ne uçak yan balda mı? Bu biznesini bir kara yedi. Masa parajlı istopan хотят сфотографировать. Да, да, ман юбримам балу. Нас көп қорада вақтыра китарасында түшәт. Мәз мәхмут торгасына көп. Я, я. Ула сразу двойной, ну а хорошо. Thank you.
other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi. But your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah. Your silence speaks so loud. Silence speaks so loud, and I hear you calling out, очевидец этого. Я был на протяжении этого пути становления его, его как личность, как звезда. Так что, брат, спасибо тебе от души. Несколько слов хотел сказать брату Анвару. Брат, сколько раз сюда приезжал, ты всегда ко мне относился по-братски. И я тебе благодарен, брат, за все. А сейчас хотелось бы тоже выразить слова благодарности родителям невесты, которые воспитали жену моему очень близкого моего брата. Спасибо вам, тоже низкий поклон от чистого сердца, души. Брат, ну а теперь вот своей семье хотел бы кратко и коротко сказать, брат. Пусть лодка по имени семья плывет по океану жизни. Пусть всегда сопутствует только штиль, чтобы не было ураганов, бурь. Брат, от чистого сердца, души, всех благ тебе и твоей семье. И самое главное, чтобы были детишки живы, здоровы, брат. Не обессудьте, люди добрые. Я что мог, то и сделал. Браво, аплодисменты. Спасибо за поздравления. Добро пожаловать в Бухару. Ассаламу алейкум, Джохан Греге. Ассаламу алейкум. Mana bugun Buxoroga Mahmud Murodov akalarining to'yiga tashrif buyurdingiz. Bizlar endi ko'pchilik bilamiz, Mahmud Murodov muxlislari sizlar shaxsan tanishsizlar. Shu Mahmud Murodov haqida ikki og'iz fikringiz va qanaqa tanishganingiz haqida gapirasiz. Endi fikrim aynan bu bolaga, ya'ni Mahmud Murodovga fikrim zo'r, sababi o'xshash tomonlarimiz bordi, ya'niki u o'zini yo'lida, men o'zimni yo'limda, misol uchun o'sha qiyinchilik ko'rgan, noldan chiqqan, o'sha uyalmaydi, eng kerakligi uyalmaydi qanaqa ish qilganini aytishga, misol uchun bolalikda qancha qiyinchilik ko'rganini. Men ham uyalmayman. Misol uchun bir xillardan so'rasangiz, o'qiganman, ijod qilganman, bir narsa qilganman deydi-da, ya'ni og'ir ishlar desa eslagisi kelmaydi, balkim qiynalar eslashga. Endi kichkina aybdor qilmoqchi emasman, lekin
bu bolada uyalmaslik bor misol uchun o'sha stroykada ishlaganlarini gapirib bergan misol uchun efirdan ham misol meni ko'rsatuvim kelganda ham savol berganda o'sha stroykada ishlaganlari misol uchun rossiyada o'sha qiyinchilik ko'rgani aka uka ikkaloviligi ketishgani misol uchun yosh bo'lishiga qaramasdan и lekin sportni ham tashlamagan parallelni olib ketgan aytadida o'sha rolton yeb yana trenirovka ham qilganman holsiz qiyinchilik lekin trenirovkani tashlamaganman shu birinchi o'rinda qo'yganman baribir deydi o'shaning uchun man ham xuddi shunaqa qiyinchilik ko'rib xuddi unga o'xshab man ham stroykada qurilishlarda ham ishlaganman даже o'sha dalalarga chiqib dehqonlarga yordamlashganman kartoshka piyoz terganmiz yer chopganmiz xullas qilmagan ishimiz qolmagan shu asosiy maqsad o'sha nimagadir erishishgacha o'sha qiyinchilikni ko'rgan tomonimiz bir xil fikrim o'shaning uchun zo'r deyotganim o'sha gaplashib o'tirganimizda shunaqa bo'lib qolgan tanishishimizga keladigan bo'lsak biz endi man ko'proq kuzatardim baribir endi bolalarim to'g'risini aytsam sportga qiziqadi o'sha katta o'g'lim taekvondo VTF nimasiga boradi oldin ETF'da edi endi VTF'ga o'tdi и shu Mahmud Murodov fanati shu bolalarim ko'rib nima qilib yurardi и o'sha o'zim ham ko'rib kuzatib ko'p и shu bilan keyin man toshkentga kelganlarini eshitib turib ko'rsatuvimga chaqirganmanda ko'rsatuvimga chaqirib ungacha ham o'sha internet orqali instagramdan yozib turardi keyin telegramdan yozib turardi birinchi ko'rishganimiz shu ko'rsatuvda kelib ko'rishib shundan keyin aka uka bo'lib ketganmiz o'z Mahmud Murodov janglarini ko'rganmisiz ha почти ham hozir misol uchun man endi o'zimcha unaqa sportni tushunvormaymanu lekin o'sha oldindan ko'rib kelganman ya'niki o'sha youtubelarda boshqada endi bizada u paytda unaqa prямой efir ko'rsatish nima yo'q edi hozir endi ko'rsatilyapti chunki hozir e'tibor qilish boshlandi bu ya'niki shu aralash jang deyiladi endi uni nimalari ko'p to'g'rimi MMA yoki UFC har xil nimalari bor endi man unaqa zo'r tushunvormayman man ko'rganim o'sha paytda faqat youtubeda ko'rardim hozir televideniyadan уже ko'riladi chunki hozir qo'llab quvvatlashyapti aynan shu federatsiyasi ham ochildi bizada o'shaning uchun ham nima oldin bular faqat chet elga chiqib chet eldan kimdandir yordam so'rab ko'rinib chiqish harakati shu edi shu yo'nalishdada hozir поддержка bor qo'llab quvvatlash bor bular yaxshi ishlashyapti omad tilayman hammalarga man aytmoqchi bo'lganim yana orqaga qaytaman o'sha youtubeda ko'rganman lekin kuzatishimni ko'p kuzatganimni hozir sizga agar ishonchingiz uchun keltirib beradigan bo'lsam oldin manimcha boshqa vaznda urushganda bu man unaqa sportni judayam tushunmayman lekin bu bitta vazn pastda urushgan yo'q og'irroqda urushganmi bir man ko'ramanda hozir misol uchun qanaqadir boshqa vazn oldin boshqa vaznda urushganda chunki ko'rinish har xilda u yerda o'shaning uchun kuzatishimni isbotlaydigan tomoni shu bo'lsa kerak deb o'ylayman ko'p kuzatganim o'sha vazn har xil vaznda hozir boshqa vazn oldin boshqa vaznda urushgan adashmasam to'g'ri endi man ko'rganlarim faqat youtube orqali ko'rganim o'sha chexiyalarda urushganda boshqa hozir misol uchun o'zbekistondan bitta shu bola chiqdi endi man o'ylaymanki bu oxirgisi bo'lmaydi xudo xohlasa ko'plab shu o'zbekistonlik shu aralash kurash deydimi nima aralash kurash jang man o'ylaymanki ko'p o'sha UFC nimasiga hali ko'p chiqadi o'zbeklar xudo xohlasa ana olib qo'ying chasiraganmidan Come on.
kadar var. Kaynağı olmuş. Kumay bir hafta. Rahman. Altı kaşı. Rahman gel, sürüyorum. Saka, sağolun. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Rahman. Спасибо большое. Я из тоже очки одену, такой же, как может быть, похожий. Его зовут Шахрус. А вы не писали сами? Нет. Нет. А почему Джасурака написали, а мне написали? Я вам написал. А я не ответил, да? Маленький подарок вам, футболка. О, Оваров, спасибо. Рахмат, Атя. Оваров, спасибо. Выздоравливайте, не болейте. Самое главное, чтобы у вас дух был внутри сильный. Это самое главное, потому что вы даже... Я на бои выхожу, какой бы сильный физически не был, если морально, духом сильный вы, да. Вы ничего не сможете, даже если вы результаты на тренировках хорошие покажете. Хоть что, если вы духом и вот морально не готовы, лучше не выходить. Из-за этого держитесь дохло саву. Пока еще у вас вот. Hayır, olmadı. Başka bir şey yok.